do'stlariga prank qilamiz. Biz ham qilib ko'ramiz o'sha prank. Kulib Kulolmayman. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ahvollar. Men Odinaman. Aha. Bular qayerdalar? Bilmayman. Nega? Siz bilanman dedilar-ku, menga telefonni o'chirib qo'yib, hozir yo'qlar. Qachon aytdi? Boya 1 soat bo'ldi-da. Boya men bilan edi. Hop, haliyam olmayaptilar telefonni, siz bilanmi dedimmi? Yo'q, boya men bilan edi, hozir yo'q. Sana gaplashaman. Qayerdaligini bilmaysizmi hozir? Yo'q. Hozir gaplashaman. Ishxonada bilanmi deyli yo o'zi ketganmi deyli? Ishxonada birlaydik. Nechada chiqib ketdilar? Aniq bilmayman lekin. Vahshiy hozir telefon o'chuvdi, olayotganlar yo, asabim buzilyapti. Bola bilan bo'lsa kerak. Ishxonadagilar bilan. Ko'rasizmi siz? Bo'pti. Yo'q, Alo, Do'stim qayerda? ko'chada Ayolim xavotir oldi. telefon qildimi? Nima deyapti? Asfar bilan men do'rsan. Shunaqa dedimi? Men bilan edi dedim. Hop, nima dedingki? Ishxonadamiz. Ishxonada edim. Hozir bilmaysan, qayerdan hozir qiliraman telefon. Ne unaqa yolg'on gapirding? Endi men sen yoningda Qayerga ketganman? ikkinchisi ham bormi hali? Hey,